Ey, yana bir bor assalomu alaykum. Mana kapsula, yana shu kapsulani oldiga keldik. Urfatlar bilan. Bu yoqqa chiqmay yiqilasan. Tak, 1 million 200 ming sutkasi, 2 kishilik. Qimmatroq. Ну, 5 kishiga joy qilib beramiz deydi. Kapsula qator kapsula ketgan, u pastga qarab. Juda ko'p kapsula. A bu yoqda общий столовый qilib qo'ygan, oshxonasi mana bu yoq tomonda, shu ko'rib turganinglar. Kapsulalari yaxshi, yomon emas. Maza qilasizlar. Mana chorvoni bo'yida, mana shundoq chorvoni bo'yi. Yozda Toshkentda qizib ketgan kunlar kelsanglar, shovada urib tursa kerak, maza qilasizlar. Mana navaram maza qilyapti bu yerda. Nurullo, qo'l ko'tar. Hamisha navaram birga men bilan. Dodasi bilan birga. Shundoq chorvoni bo'yi pastdan shovada urib turadi. Chiroyli joylar. Kapsula shunaqa 1 million 200 ming sutkasi. 5 kishi kelsanglar ham joy qilib berishar ekan o'sha kapsulaning ichidan. Mana Chorvoq, naryog'i shundoq Chorvoq. Xudo xohlasa odam maza qilyapti. Havo zo'r, yomg'ir yog'ib turibdi. 15 aprel 2026 yil. Shunaqa gaplar, mana tepada. O, aylanyapti, ko'ryapsizlarmi? Shamol dvigateli tepada aylanib yotibdi. Shunaqa kelinglar, bu yerda o'tiradigan joy ekan, maza qilib. Xonalari ham chiroyli qo'yishgan. Konditsioneri bor. Mana oldi oynali, tomosha qilishga hamma yoq go'zal qilib qo'yishgan mana. Kelinglar dam olishga.